demak bugungi kunimizda yana eng katta muammolardan biri e, xalqimiz tushunishligi qiyin bo'layotgan tushunchalardan biri yana o'sha e, dinimizga qarshi xalqimizni mo'min mu musulmonlarni birligiga qarshi e, ularni tafiqaga ke keltirishlik ularni o'rtasidagi birlikni yo'qotishlik va ana shu bo'linib bürünü bo'linib ketgan musulmonlarni jamoasidan o'zlarini g'oyalarini tarqatish yo'lida foydalanmoqchi bo'layotgan guruhlar va jamoalarni eng katta tarqatayotgan g'oyalardan biri bu jihod borasidagi g'oyasi barcha yaxshi amallarda oddiy mo'min musulmonlarni ayblaganlaridek jihod borasida ham bizni yurtimizni ulamolarini mo'min musulmonlarni ayblashadi bular go'yoki mutlaqo jihod cihat qilmaydilar jihodni tushunmaydilar va bularga qarshi jihod qilinishi kerak va bu allaqachon farz bo'lib qolgan degan ma'noda e, ular hayot kechirishyapti şey va shunga tegishli bo'lgan ishlarni amalga oshirishga harakat qilishyapti bu borada de demak xalqimiz jihodni yaxshi tushunmaganligidan ular foydalanyaptilar jihodni o'zi nima jihodnin lug'oviy ma'nosi inson e, bir ishni qilmoqchi bo'lsa shu ishni amalga oshirmoqligi uchun butun vujudini harakatini kuch quvvatini imkoniyatini shart sharoitini bag'ishlagan holda sarf etgan holda harakat qilishligi bo'ladi u har qanday ish bo'lishi mumkin masalan bir kitob yozmoqchiman men yani butun harakatimni imkoniyatimni shu kitob yozishga sarflasam shu kitob yozishlik uchun men jihod qilgan bo'laman yoki bog'bon o'zini bog'i yaxshi meva berishligi uchun butun vujudini borligini shunga bag'ishlab harakat qilar ekan bog'i yaxshi samara bermoqligi uchun jihod qilayotgan bog'bon gavdalanadi ko'z oldimizda yani endi buni shar'iy ma'nosi ham bor shariat istilohida esa jihod degani alloh subhana taoloning rozichiligi uchun allohning kalomini yuqori bo'lishligi uchun dushmanlarga qarshi kurashishlik ya'ni o'zini dinini o'zini vatanini e, o'zini oilasini o'zini moli dunyosini o'zini yurtini o'zini chegaralarini o'zini obro' e'tiborini va islomini himoya qilmoqlik uchun jangga chiqqan insonga ya'ni askarga lashkarlarga jihodchilar deb aytiladi mana shu narsani noto'g'ri tushunganligimizdan bizni hozir ko'z oldimizda jihodchilar deganda haligi peshonasiga yashil bayroqni qadab olib unga la illaha illalloh yoki allohu akbar deb yozib qo'yib qo'lida qurolni ko'tarib turgan bo'lsa haqiqiy jihodchilar shular degan tushuncha paydo bo'lib qolgan aslidachi aslida jihod hozir biz aytib o'tdik uni ta'rif berib o'tdik qolaversa jihodni ham ma'lum bir jamoa tarafidan e'lon qilinsa u jihod hisoblanmaydi o'zlarini maqsadlarini amalga oshirishlik uchun biz jihod e'lon qilyapmiz desa bu butun dunyo musulmonlari shu jangga qo'shilishigi va o'sha şey jamoaning g'oyalarini amalga oshirishligi uchun o'zlarini qurbon qilishligi mutlaqo noto'g'ri narsa bu aslida jihod e'lon qilinishligi uchun eng katta rahbar ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam davrlarda o'sha şey zot taraflaridan jihod e'lon qilingan madina munavvariga bostirib kelayotgan dushmanlardan madina minavarini himoya qilishlik uchun xandaqlar kovlangan shahar atroflarida katta katta ariqlar kovlanib ka turib e, dushmanlarni kirishligi yo'llari to'silingan va ularga qarshi jihodlar e'lon qilinilgan mana bu agar jihodlarni biz to'g'ri tushunadigan bo'lsak hozirgi guruhlarni aytayotgan davolar mutlaqo noto'g'ri ekanligini ham tushunib yetamiz hozirgi kunda hop bir guruhni rahbari aytaylik bir yuz mingta odamga yoki o'n mingta odamga rahbarlik qilib turgan inson jihod e'lon qilsa bu butun musulmonlarga jihod degani emas bu butun musulmonlar shu muqaddas urushni a'zosiga aylanishi kerak degani emas bu balki o'zini guruhni ishi bu agar buni e'tiborga oladigan bo'lsak hozirgi kunda butun mamlakat butun yer yuzi bo'yicha islomiy guruhlarni o'zi bir necha yuzdan oshib ketadi agar har bir guruh har bir jamoa har bir toifa yoki har bir hizb o'zicha jihod e'lon qiladigan bo'lsa kimga jihod e'lon qilyapti masalan aytaylik hozirgi kundagi arab bahori degan e, janjallarni g'oyani tarqatishlikni qurboniga aylanayotgan mamlakatlarga qarshi jihod e'lon qilinyapti Masalan bir liviyaga qarshi jihod e'lon qilinildi, misrga qarshi jihod e'lon qilinildi. mana hozirgi kunda suriyaga qarshi jihod e'lon qilinyapti e'tibor berib qarang kim kimga qarshi jihod e'lon qilyapti liviya mamlakati qanday gullab yashnab turgan obod bir mamlakat edi diniy shart sharoitlar ibodatlar ahkomlar to'liqligicha amalga oshirishlikka hamma imkoniyatlar bor edi lekin shularga qarshi jihod e'lon qilindi o'zi jihodni tarifida musulmonga qarshi musulmon jihod e'lon qilmaydi odatda musulmon mamlakatga dushmanlar bostirib kelayotgan bo'lsa ularga qarshi jihod e'lon qilinishi kerak şey bular esa tinch yashab turgan bir mamlakatni ustiga jihod elon qilib borishyapti shuni o'zidan ham ma'lum bularni kim ekanligi maqsadlari nima g'oyalari nima nima uchun ular o'zlarini jihod deb e'lon qilyaptilar mana bu narsalarni biz tushunib yetmoqligimiz kerak qolaversa jihod e, deganimizda jihodni ham turlari bor har xil holatlari bo'ladi jihodni e, ham ma'naviy holati bo'ladi jihod degani faqatgina qurol yaroq bilan jihod qilish degani emas jihod qilish degani xuddi hijrat ma'nosiga o'xshagan ma'naviy jihodlar bor payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni o'zlaridan bu borada bir qancha hadis shariflar vorid bo'lgan oyati karimalarda ham bu narsa o'z ifodasini topgan masalan mana alloh taolo furqon surasi shunday marhamat qiladi shaytonir rojim fala tutiil kafirina va jahiduhum bihi jihadan kabiro sadoqollohi odim ya'ni kofirlarga itoat etma ularga qarshi qur'on bilan katta jihod e'lon qilgin deyapti alloh taolo e'tibor beringa kofirlarga itoat etmagin ya'ni ularni dinga qarshi bo'layotgan buyruqlari diniy ahkomlarimizga to'g'ri kelmaydigan turli tuman talablari va hokazolarga itoat etmagin undan tashqari ularga qur'on bilan katta jihod qilgin deyaptilar ya'ni qur'onni ularga tushuntirgin butun ulamolarimiz masalan ibn abbos roziyallohu anhu sahobi ikromlarni işte, faqihliklari bo'yicha mufassirlari bo'yicha eng mashhur bo'lgan zot aynan shu oyat karimadagi va bihi ya'ni u bilan jihod qilinglar degandagi o'sha u bilan degani şey, qur'oni karimdir ya'ni qur'oni karim bilan kofirlarga qarshi jihod qilinglar ya'ni qur'oni karimni ularga tushuntiringlar ularni mamlakatlarga bosib boringlar degan ma'no bu yerda yo'q balki amru ma'ruf va nahi munkar bilan to'g'ri yo'llar bilan chiroyli go'zal va'zi irshodlar bilan ularga tushuntiringlar qur'onni ahkomlarini toki ular dinlarini qabul qilishliga shu yo'l bo'lsin degan ma'noda aytilyapti yoki boshqa bir oyat kalimasida yana alloh taolo marhamat qiladi shaytonir rojim bismillahi rohmanir rohim bizning yo'limizda jihod qilganlarni o'z yo'llarimizga hidoyat eturmiz albatta alloh chiroyli amal qiluvchilar bilandir deydi ankabut surasida bu oyat karimadagi vallazina fina ya'ni bizlarni yo'limizda jihod e, qiladiganlar degani bu e, allohning zoti borasida o'z nafslari shahvatlari va turli tuman dunyoviy hirslariga qarshi jihod e'lon qilayotgan insonlarni aytib o'tyapti alloh taolo ya'ni allohni rozichiligini topmoqlik uchun o'zini e, shahvatiga qarshi kurashadi nafsiga qarshi kurashadi o'zini yomon fe'l atvorlarga qarshi kurashadi ko'rolmaslik riyokorlik munofiqlik va hokazo illatlari bo'ladiki ana shu illatlarga qarshi kurashayotgan insonlarni alloh taolo bizlarni yo'limizda jihod qilguvchilar deb e'lon qilyapti buni ham biz to'g'ri e, tushunib yetmoqligimiz kerak mana jihodni turlari albatta buni turlari nihoyatda ko'p masalan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni o'zlaridan ham shu ma'nolardagi hadis sharida vorid bo'lgan jumladan aytadilarki beva va miskinlarga yordam beruvchi ollohni yo'lida jihod qiluvchi kabidir deganlar e'tibor bering gap mana haqiqiy jihod qanchadan qancha bevalar bor qanchadan qancha bechoralar bor yordamga muhtoj bo'lgan insonlar bor muhtoj oilalar bor butun boshli qolaversa e, shuni so'raolmasdan hijorat bo'lib turganlar bor ana shunday insonlarga yordam berishlik ko'mak berishlik moddiy tarafdan bo'lsin ma'naviy tarafdan bo'lsin oddiy pandu nasihat bilan bo'lsin qaysi taraflama bo'lsa ham shu ollohni yo'lida jihod qilishlikdur deb payg'ambarimiz alayhilo aytdilar yana bir hadis shariflarida mujohid o'z nafsiga qarshi jihod qilguvchidir deganlar mana jihodni qanchalik ma'nolari ko'p u toifada aytayotganlaridek jihod torgina ma'noda emas balki jihod insonning hayotini har bir jabhasida bo'lishi mumkin har bir jabhasida talabalar uchun jihod ilm ma'rifat yo'lida butun vujudini sarflashlik ustozlar uchun jihod talabalarga ilm o'rgatishlik tarbiya berishlik borasida butun vujudini sarflashlik ota onaning jihodi farzandlarning tarbiyasi yo'lidagi qilayotgan harakatlari jihod rahbarning jihodi o'z qo'l ostidagilarni hayotini yaxshilashlik uchun qilayotgan harakatlar hammasi jihod chegarachining jihodi chegarasini qo'riqlashlig jihod bo'ladi zobitning jihodi askarlarni ustidan nazorat qilib turishigi vatanni tinchligini xotirjamligini qo'riqlashi uchun qilayotgan ishlari jihod bo'ladi mana shu borada agar uning ixlosi bo'lsa niyati to'g'ri bo'lsa u jihod bo'ladi agar niyati boshqa dunyoviy g'arazlar bo'lsa hozirgi o'sha toifalar guruhlar jamoalarni niyati boshqa ularni birdan bir jihoddan ko'zlayotgan maqsadlari hokimiyatni qo'lga olishlik va mansabdor shaxslarga aylanishlik boy ba, badavlat insonlarga aylanishi go'yoki xuddi o'sha avvalgi sahobi ikromlarni davridagi fitna tarqalganda ham shunaqangi guruhlar bo'lgan hokimiyatni qo'lga olishlik uchun jang qilganlar shunaqangi havorijlar bo'lgan undan keyin mu'tazililar chiqqan va hokazo rofiziylar chiqqan o'sha guruhlarni davomchilari hozirgi kunda ham hokimiyatni qo'lga olishlik uchun jihod degan tushunchadan o'zlarini manfaati yo'lida foydalanyaptilar aslida esa aytib o'tganimizdek jihod mutlaqo keng ma'nodagi tushuncha faqatgina qo'lga qurol olishlik degani emas qo'lida quroli turibdi peshonasiga la ilaha illalloh muhammad rasulloh deb yozib olgan lekin namoz o'qiy olmayapti qanday u jihot bo'ladi u ro'zasini tutolmaydi chunki u jangda yuribdi qanday jihod bo'ladi u qolaversa niyati buzuq g'arazi buzuq ma'lum bir jamoaning manfaati uchun xizmat qilyapti butun dunyo musulmonlarning manfaati uchun emas payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu borada ham eng katta jamoat musulmonlarni doimo to'g'ri yo'lda ekanligini aytib o'tganlar bu kichkina kichkina guruhchalar toifachalar hizbiylar bu albatta noto'g'ri yo'lda bo'ladi zotan olloh subhanaa taolo doimo katta jamoat bilan birga buni payg'ambarimiz alayhisallotu ahialam o'zlari aytib o'tganlar